Assalomu alaykum Instagram obunachılarımız. Xudo qalasa tirik girmashimiz tayyor oldu. Bunda bo'lib bitgan ishimiz. Lavoyimizni almashtirdik, kapotimizni almashtirdik, toza qo'ydik. Bu firimizni polniy toza qo'ydik. Seli. İki farimizni toza qo'ydik. Chiroyli bo'lib chiqdi-na. Kapotimiz ham krasisi 00 biraber qo'shdi. Bu firlarimiz ham toza. Krenimiz ham şöyle o'zini boradi, uni o'zini taxlab berdik. Mo'ylovlarni toza qo'ydik. Buning oldingi videosini ozgina bir qisqacha bir ko'rsatib o'tamiz. Görüp bakaverərsizlər, çiziklərimlə bir tek çıxdı. Yazıları çırayla bo'lib chiqdi yine. Kimdir shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol kelarsizlar, ishni chiroyli sifatlatib, krasiyalarni urib, taxlab qo'yib beramiz.